18 aprel kuni Amudaryo tumanining Dorman ovulidagi Pirnazarov To'raboy fermer xo'jaligi dalasida g'o'za qator oralarga ishlov berish hamda g'o'za tarbiyasidagi boshqa agrotexnik tadbirlar bo'yicha ko'rgazmali seminar o'tkazildi. Seminarda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi Farhod Ermanov, Jo'qorg'i Kengash qo'mitasi mas'ul xodimi Anvar Jumanazarov, tuman hokimi Sobir Xo'jametov, qishloq xo'jaligi sohasi mas'ullari va fermerlar ishtirok etishdi. Ishtirokchilar dastlab fermer xo'jalik dalasida g'o'za qator oralarga dastlabki ishlov berish jarayoni bilan yaqindan tanishdilar. Qayd etilgandek, g'o'za qator oralarga ishlov berish jarayoni tuproqning mexanik va biologik xususiyatlarini yaxshilaydi. Tuproqning mushatilishi tuproqda mikroorganizmlarning faoliyatini yaxshilaydi. Bu esa tuproqning oziq moddalaridan boyishiga yordam beradi. Amudaryo tumanida 13.9 gektarga biz paxta g'o'zani ekamiz. Mana shuna hozir deyarli 60% ekib bo'ldik. Mana shu 25 aprelga biz 100% ekamiz. Yana qo'shimcha fermerlarimiz ham mana shu o'zining dalalarida 5-10% qo'shimcha ham ekib, mana shu 25-26larga yakuniy hamma hisobqamizni qilib ekib bo'lamiz. Mana shu bizning eng katta yutug'imiz mana shu paxta dalalarimizga, kontrollarimizga 300 kilodan tag ammopoz berib ekkanligimiz va yana birinchi kultivatsiyani o't bilan berishimiz, ularning hammasi o'zining yaxshi natijasini berib, prezidentimiz aytganlardek, mana shu paxtamizdan kamida 45-50 sentr olishimiz mo'ljallab turibmiz. Yana eng katta bizni qiladigan ishimiz hozir dalalarimiz chetlarini ekish, mana shu dalalar chetlariga mana hozir mana shu Pirnazarov To'ra fermer xo'jaligida qovoq, badr yeng shunga o'xshagan dala chetlarini ekib, bulardan ham yaxshi mol hosil olishni biz mo'ljallab turibmiz. Mana shu yerda yana biz eng asosiy qilayotgan va qilgan ishlarimiz mana shu tez sifatli ekib bo'lganimizdan keyin birinchi navbatda mana shu kultivatsiyani boshlab oradi tadbirlarni o'tkazishimiz kerak. Mana bugun shu bo'yicha ham mana shu Pirnazarov To'ra fermer xo'jaligida seminar bo'lib turibdi. Mana seminarda Nukusdan tuman rahbarlari kelib o'zining yaxshi ularning maslahatlarini berib bizga olib keldilar. Mana shu birinchi o'g'itni hozir shunday masala qo'yildi. Birinchi o'g'itni kultivatsiya bilan berib, 2-3 mayga qilishimiz kerak. 10-15 may holatiga biz chuqur kultivatsiyani qilib, mana shu 1-iyun holatiga 2-o'rni ham bersak, 1-iyun holatiga 2-o'rni ham berib yakunlaydigan bo'lsak, biz oldimizda qo'ygan maqsadga yetishgan bo'lamiz, ya'ni shu 45-50 sentnerga hosil olishga o'zining zaminini qo'ygan bo'lamiz. Va bunga bizning tumanimizning 350 ta fermerlar ham tayin buyurdi. Hamma barcha bizda qishloq xo'jalik texnikalari, fermerlarimiz salohiyati, bilimi bunga yetishadi. Faqat bizga mana shu fermerlarimizga mana shu davlatimiz tomonidan, bank tomonidan льготный kreditimiz, mana shu imtiyozli umuman shu kreditlar vaqtida berilib, yog'imiz, yog' moliyachi materiallariga va o'g'itlarni yetkazib turilsa, biz ishlarimizni qilib, barcha niyatlarimizga yetib boramiz. Seminarda so'zga chiqqanlar tomonidan ta'kidlanganidek, g'o'za tarbiyasida qator oralarga ishlov berish va kultivatsiya yaganalash jarayonlari o'ta muhim tadbirlar sirasiga kiradi. Qator oralarga dastlabki ishlov berish, ya'ni g'o'za qatorlar orasini haydash yoki yumshatish tuproqning havo va suv o'tkazish xususiyatlarini yaxshilaydi. Bu esa o'simlik ildizlarining nafas olishini va oziqlanishini yaxshilaydi. Kultivatsiya g'o'za qatorlar atrofidagi begona o'tlarni yo'qotish orqali g'o'zaga ko'proq yorug'lik va oziq moddalar yetib borishiga ham yordam beradi. Yaganalash esa g'o'zaning har bir metrga to'g'ri keladigan nihollari sonini optimallashtirish orqali g'o'za o'simliklarining bir-biriga teng sharoitda o'sishini ta'minlaydi. Bu ishlovlarning barchasi g'o'za dalalarining umumiy holatini yaxshilashga va hosildorlikni oshirishga xizmat qiladi. Aytish joizki, joriy yilda Amudaryo tumani bo'yicha jami 13.900 gektar maydonga chigit ekilgan. Ayni kunlarda chigitlar nish urib, unib chiqmoqda va dalalardan tekis nihol olinmoqda. Seminarda so'zga chiqqan mas'ullar va mutaxassislar g'o'za qator oralarga dastlabki ishlov berish paxta yetishtirishning muhim bosqichlaridan biri hisoblanishini alohida qayd etishdi. Bu jarayon o'simliklarning to'g'ri va sog'lom o'sishi uchun zarur bo'lgan sharoitlarni yaratishga yordam beradi. Shuningdek, bu ishlov begona o'tlarning o'sishini cheklaydi va tuproqning qatqaloq qavatini yo'qotishga yordam beradi. Natijada o'simliklar o'sishi va rivojlanishi uchun qulay muhit vujudga keladi. Ushbu jarayonda tuproqning fizik va biologik xususiyatlari yaxshilanadi. Bu esa o'simliklarning suv va oziq moddalardan samarali foydalanishiga imkon beradi. Ishlov berish jarayonidan keyin tuproqning yuqori qavati yumshab, o'simlik ildizlarining kengayishi va chuqurroqqa o'sishiga imkon yaratiladi. G'o'za qator oralarga ishlov berish o'simliklarning kasalliklarga chalinish xavfini ham kamaytiradi va ildiz chirish kasalliklarining oldini olishda muhim omil sanaladi. Mas'ullar ushbu agrotexnik jarayonni sifatli amalga oshirish orqali
suvdan samarali foydalanishga ham zamin yaratish lozimligini alohida qayd etdilar. Zero tuproqning yumshatilishi suvning teng tarqalishini ta'minlaydi, bu esa suvning bekorga sarflanishining oldini oladi. Bundan tashqari tuproqning yumshatilishi suvning bug'lanib ketishini kamaytiradi. Bu esa suv resurslarini tejashga yordam beradi. Seminarda qishloq xo'jaligi sohasi mutaxassislari ayni kunlarda g'o'za tarbiyasida dolzarb hisoblanadigan agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida va sifatli amalga oshirish bo'yicha tavsiyalar berib, ishtirokchilarning savollariga batafsil javoblar qaytardi. Bizim fermer xo'jaligimiz bu yilgi 2024 paxta o'nimi uchun 40 gektarga paxta ektik. Bu yilgi ob-havo dehqon uchun bir qulaylik keldi. Ya yerlarimiz ya tapdan chiqmadi, bir egisni yaxshi sifatli qilib ektik. Buni dehqonning bir quvonatini yekken shigit o'nim tuxumi bir kiyininga yersa deydi va kiyininga yerga deydi biri 1000 bo'lsin deydi. So'ng mana yektik, Xudoyga shukr. Ob-havoda yaxshi isidi, bir tez kunda 4-5 kunning ichida mana paxtamiz qatar bo'lib, mana bugungi kultivatsiya jumislarini respublikada rayonda birinchilardan bo'lib, birinchi bo'lib pastlayapmiz. Surimga 300 gla ammofos, 200 gla selitra surimga berib yetdik paxtani. Endi mana tez birinchi kultivatsiyani to'g'insiz foyda olishimiz kerak, to'g'insiz. So'zsin to'g'inda mana birlama deymiz, birlamasini olib, qandan keyin to'g'inni so'sin beramiz. Paxta eng suvga chidamli dehqonchilikning ichida eng chidamli paxta va paxta. Issiqqa chidaydi tug'un, suvsizlikqa chidaydi tug'un. Uning uchun yaxshilab kultivator o'rib, mayin toproq berib qo'ysak, suvsizlikqa chidaydi. Shuning uchun endigi istaytin jumisimiz to'liq texnika bilan kultivatsiya, rexliniya, kultivatsiya, rexliniya va suspenziya.